Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, ustoz Mubashshir Ahmad atroflarida sodir bo'layotgan voqealar o'zbek jamoatchiligi orasida va ziyoli qatlam vakillari o'rtasida ko'plab muhokama hamda e'tirozlarga sabab bo'lmoqda. Bu so'nggi vaqtlarda o'zbek segmentida eng ko'p muhokama qilinayotgan mavzu bo'lmoqda desak, adashmagan bo'lamiz. O'zbekistonlik olim haqida gap so'zlar dastlab turk segmentida katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Milliy gazeta, Do'ra xabar, Akit kabi ommaviy axborot vositalari, tashkilotlar, hatto siyosiy partiyalar ham bu ishni qilgan insonlarni so'roq qilinishini talab qilib chiqishdi. Oddiy fuqarolardan tortib hatto Aya Sofiya masjidi imomigacha bo'lib o'tgan xunuk voqeaga o'z munosabatini bildirishdi. O'zbekistondacha ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida ham dastlab sust boshlangan munosabatlar vaziyat oydinlashishni boshlaganidan keyin keskinlashishni boshladi. Ba'zi munosabatlar nomi aytilmaydigan inson va tashkilotlar tomonidan o'chirtirilmoqda. Vaziyatni bosti qilishga harakat qilinmoqda, ya'ni noqonuniy senzura qo'yilmoqda. Dastlab Fikrat tahliliy dasturida Mubashshir Ahmadni qamab qo'yishganiga nisbatan munosabat sifatida jonli tarzda efirga uzatilgan video oradan biroz vaqt o'tib ko'rinmay qolgan bo'lsa, keyinchalik Facebook ijtimoiy tarmog'ida ham bir nechta xabarlar va munosabatlar yo'q bo'lib qoldi. Men esa vaziyatni yaqindan kuzatib, jamiyatimizning ziyoli qatlami vakillarining Mubashshir Ahmad haqidagi fikrlarini bir nuqtaga yig'ib sizlarga taqdim etishga qaror qildim. Biz dastlab video munosabatlarga to'xtalamiz. Men umumiy faoliyat davomida birinchi aytadigan narsam Mubashshir domla yaxshi olim, yaxshi musulmon bo'lish bilan birga Mubashshir domla haqiqiy vatanparvar, o'z millatini sevadigan odam. Nahotki shunaqa odamni o'zing ikkilanib qolyapsan-da. Eng yaxshisi o'rganib chiqishingda, keyin o'zing o'rganib chiqsang, bilasan. Keyin shu 1,5 soatlar adashmasam o'tirdimda. Qancha video topolgan bo'lsam, ko'rgan bo'lsam, Google qilgan bo'lsam, Mubashshir Ahmadning gaplarini tinglab chiqyapman, o'rganib chiqyapman. Gapini orasida shu vatanimizga, millatimizga xizmat qilaylik degan gap boshqa bironta odamda men uchratmaganman bunaqa bori. Qandaqa faoliyati bo'lishi mumkin? Bilmadim men to'g'risi. Birovni to'yini buzmagan, insoniyatga, xalqi, davlati, millati kimsaga zarari bo'lmagan, hech qanaqa radikal terrorist buzg'unchilik bo'lmagan, xavfli bir narsa tarqatmagan, qilmagan, kitob va maqola yozmagan bu olim din ulamosini dindan boshqa nima tashvishi bor? Vatan va millatni mustaqil O'zbekiston taraqqiyoti muammolari tuzatish uchun faqat tavsiya beryapti. Mubashshir Ahmad domlani avvalambor shu vatanni sevadigan, vatanga xizmat qiladigan, boshqalarni ham shunga chorlaydigan bir olim sifatida taniymiz. Shu kungacha amalga oshirgan ishlariga qaraydigan bo'lsak ham, masalan, media sohasidami, ommaviy axborot vositalari sohasida yoki ijod sohasida faqatgina jamiyatimiz uchun, davlat uchun manfaatli ishlarni amalga oshirgan. Xususan, shu aholini diniy va ma'rifiy salohiyatini oshirishga qaratilgan ishlarni bajargan bir olim sifatida bilamiz. Ustoz Mubashshir domla bu men uchun bir ko'prik. Davlat bilan adekvat musulmonlarning o'rtasidagi ko'prik. Adekvat deganimda o'sha odobli, axloqli musulmonlarning o'rtasidagi ko'prik deb tushunaman. Faoliyat davomida baribir biz u payt yoshroq bo'lganmiz, hozirgidan qiziqqon bo'lganmiz. Shu agar bir qiziqqonlik bilan bir qanaqadir keskin fikrlar bildirib qolsak yoki shunaqa bir Facebookda bir post yozsak, shunaqa holatlar bo'lsa, Mubashshir domla doimiy ravishda bizni mo'tadillikka chaqirib kelganlar. Bu odam podvalda ertalabda o'tiradigan, so'roq qilinadigan, deportatsiya qilinadigan odam emas. Tezlik bilan ozodlikka olib chiqib qo'yinglar va mana prezident ham, senat ham, hukumat, parlament obro' qozonadigan bir mavzu boshlandi. Xalqqa mana biz bu odamni mana olib chiqib qo'ydik deb olib chiqib qo'yolsa, xalq yana hukumatga, davlatga, parlament, senatga ishonadi, prezidentga. Mana shunday shaxsning borligi davlat uchun bir manfaatli, agar
Buni adekvat baho beriladigan bo'lsa, ya'ni davlat o'sha jamiyatning bir qismi bilan muloqotga kirishishi va ko'prik sifatida foydalanishi uchun mana shunaqa shaxslar kerak. Ya'ni nima uchun men aynan Mubashshir Ahmad domlani ko'prik degim keladi? Chunki u kishi boshqalarga nisbatan har ikki tomonni ham tushunishga birmuncha boshqalarga nisbatan ko'proq qodir inson. Shuning uchun davlat bunday shaxslardan foydalanish kerak edi. O'zi pragmatik nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bunaqa ko'priklarni yo'qotmaslik kerak. Chunki eng nimasi salbiy, davlat uchun salbiy narsalardan biri jamiyatning bir qismi bilan aloqani yo'qotib qo'yish. Ya'ni eshitmaslik, his qilmaslik, mesajlarni yuborish imkoniyati yo'qligi. Bu davlatga faqat salbiy narsalarni olib keladi. Nima bo'lganda ham agar millat bir olimidan ayrilsa juda fojia bu. Chunki bu tug'ilgan har bitta inson yo'lini bunaqa zahmatga qo'ya olmaydi-da. Kayfi safodan o'zingni tiyib, qarindosh urug'ing bilan o'yin kulgidan o'zingni tiyib, ta'limga o'zingni bag'ishlash og'ir narsa. Buni ichida yurgan odamlar tushunadi. Bugun Mubashshir Ahmadni ham bugun yerto'lada so'roq qilishiga, bu kirli joylarga tushishiga biz qarab tursak, xalqlar do'stligida askar konsertlarda oshlarni dimlamalar deb, menga nima deb yurib turadigan loqaydlardan bo'lsak nima bo'ladi? Shuning uchun internetlarda ko'chaga chiqib bu kunlar deymiz, darrov noto'g'ri tushunishadi. Internet to'ldirib yuboringlar, oddiy odamni hammalar Mubashshir Ahmadga ozodlik deylar. Yozinglar, tuzinglar, advokatlar 100 ta borsin, 1000 ta borsin. Sudga boringlar, ochiq sud qilsin, qatnashsin. Bu odam sud qilinadigan odam emas. Mazkur holatda ham men o'ylaymanki, albatta qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilib, qamoqda ushlanilishi shart emas. Tilxat ehtiyot chorasi qo'llanishi mumkin yoki garov ehtiyot chorasi qo'llanilib, qamoqdan chiqarilishi mumkin deb o'ylayman. Bu holatda domlani avvalambor shu ijtimoiy maqomini, obro'larini, qolaversa shu salomatligini, sog'lig'ini, ahvolini ham inobatga olgan holda shu boshqa qamoqqa olishdan boshqa ehtiyot chorasini qo'llanishi mumkin deb o'ylayman. Yuqorida ko'rganingiz ustozning faoliyatlari, ularning shaxsiga nisbatan video munosabatlari edi. Endi biz Facebookda hamda Telegramda bildirilgan yozma munosabatlarni ham ko'rib chiqamiz. Mubashshir Ahmad domla hibsda. Bu bilan nimaga erishilyapti? Maqsad ochiqchasiga o'z fikr bilan bahs yurita oladigan raqibni tinchitib, hech qanday bahs munozarani tan olmaydiganlar safini kengaytirishmi? Bu jamiyatda dindorning so'zi, fikri mutlaqo o'chirilishi kerak deganimi? Mening fikrim, Mubashshir Ahmadning g'ayri huquqiy qamalishi bu dunyoviylikning navbatdagi mag'lubiyatidir. Chunki bunday qo'shtirnoq ichidagi dunyoviylik na munozara va murosaga ochiq va na o'z prinsipiga sodiq. Tahlilchi Jamshid Muslimov. Mubashshir Ahmadni O'zbekiston xalqiga, vataniga biror bir shaklda yomonlik qilgani va istaganini ko'rmaganman. Aksincha, ularning mamlakat yoshlarini ilmli, ziyoli, milliy qadriyat va axloq mezonlari asosida tarbiya topishlari uchun jon kuydirgani, bu borada yuqori idoralar parlamentga qadar murojaat qilganiga guvoh bo'lganman. Mubashshir Ahmad ham milliy, ham diniy, ham dunyoviy mezonlarga mos zamonaviy demokratik vatanparvar shaxslardan biri. Bugun uning atrofida bo'layotgan ishlar Stalin qatag'oni davridagidek istasalar yo'lda turgan simyog'ochdan ayb topishga usta yovuz NKVDchilarning usullarini eslatmoqda. Markaziy Osiyo turonlik ziyolilar boshiga qirg'in keltirgan NKVDchilarning haqiqiy merosxo'rlari oramizda hamon yashab kelayotgani haqiqiy fojiamiz. Umid qilamizki, kimdir bu bo'layotgan adolatsizliklarga chek qo'yadi. Sog'lom fikr qaytadi va erkin fikrli jamiyatni manqurtlashtirishga qarshi turganlarni yomonotlik qilish, qamash, yo'q qilish kampaniyasi ham to'xtaydi. Rasul Kusherbayev. Rasul Kusherbayevning ushbu fikri
biroz vaqtdan so'ng negadir Facebookda noma'lum sabablarga ko'ra yo'q bo'lib qoldi va Kusherbayev yana o'zining fikrini quyidagi tarzda bildirdi. Prezident oqlov va lag'mon. 2018-yildan shu kunga qadar 3000 dan ortiq odamlar sudlar tomonidan oqlanibdi. Bu surishtiruv tergov organining jinoyatchi deya hisoblangan odamlari aslida jinoyatchi bo'lmaganini anglatadi. Demak, jinoyat ishini olib borishda qulog'imizga quyiladigan bu odamning sen bilmaydigan boshqa ishlari bor, uning yonini olma, u haqida yozma degan gaplari katta lag'mon bo'lib chiqqan. Kamida 3000 dan ortiq lag'mon. Bu lag'mon bugun qamoqda saqlanayotgan Mubashshir Ahmad masalasida ham bo'lishi mumkin. Buni vaqt ko'rsatadi. O'ylab qarasam, Mubashshir Ahmad domla haqida qandaydir tavsifnomaga hojat yo'q ekan. Domlaning tarafi, butun maqsadi, niyati, harakatlari doim ochiq-oydin ko'rinib, bilinib turar edi. Har qanday dardlari bo'lsa, ochiq aytib keldilar. Har qanday faoliyatlari bo'lsa, xoh vatanda bo'lsin, xoh tashqarida ochiq yuritdilar. Ko'p sinov ko'rdilar, lekin birovni ayblamadilar, odamlarni qayramadilar. Kimlarnidir so'kib, la'natlamadilar. Dilidagi tilida bo'lgan mo'tadil manhajli, bag'ri keng, murosali, yetuk bir mutaxassis. Olim bo'lsa domladek bo'lar. Aniqki bu kabi yondashuvdan domla hech narsa yo'qotmaydilar. Yo'qotgan millatimiz bo'ladi, vatanimiz bo'ladi. Latif Robbimiz tez fursatda najot bersin. Ikrom Sharif. Fikrat tahliliy dasturida jonli efirda uzatilgan video ham birozdan so'ng ko'rinmay qoldi, ammo nima uchun ko'rinmay qoldi, kim tomonidan o'chirtirildi, bu hanuzgacha noma'lum. Hech bir ishini yashirmagan inson. Biror narsani yashirib qilmagan. Biror bir hokimiyat tuzilmalariga intilmagan. Hatto o'sha deputat bo'lish haqida ham gapirsa darhol yo'q deydigan odam edi. Bashir aka, Bashir Ahmad domla. Xo'p. Ayollar ta'limi bo'yicha eng ko'p gapirgan ulamolardan biri. Mo'tadillikda ilg'orlardan, peshqadamlardan deyish mumkin. Konstitutsiyon islohotlarini qo'llab-quvvatlashda birinchilardan bo'lib, hattoki safar asnosida intervyu bergan odam. Konstitutsiyon islohotlari bo'yicha. Radikallashib ketdi deb yozishdi-da. Aslida ularga qarshi bo'lgan kuchlar radikallashib ketdi o'zi aslida. Bo'lmasa aytadiganimiz shu. Bu inson millat, yurt qayg'usidagi inson. Tamam, boshqa gapimiz yo'q. Salomat bo'ling. Turkiya matbuoti Mubashshir Ahmad domla haqida yozishni boshlabdi. Turkiyada bunday masalalar jiddiy olinishi va muxolifat partiyalar tomonidan hukumatga qarshi ayblov sifatida keng qo'llanish imkoni bo'lgani uchun ham bu mavzu ancha shov-shuv bo'ladigan ko'rinadi. Shu o'rinda o'zbek kuch ishlatar tizimlari bilishi kerakki, agar Mubashshir domlani sog'lig'i bilan bog'liq biror muammo yuz bersa, sog'lig'ida jiddiy muammolar borligini bilishsa kerak. O'zbekistonda hech kim muammo chiqara olmasa ham Turkiyada katta janjalga sabab bo'ladi. Domlani olib ketganlar, tamom, lekin endi qamoqda emas, ochiqda yurib ham tergovlaringizga qatnashishi mumkin va buni jiddiy tushunish kerak. Turkiya bilan endi yaxshilangan munosabatlarni yana tahlikaga qo'ymaslik, domlani ehtiyot qilish, aslida esa oqlash va uyiga tez qaytarish hamma tarafning manfaatiga bo'ladi deb o'ylayman. Hali ham kech emas, janoblar. Nuriddin Nizomiddin. Turk matbuoti O'zbekistonni diktatura deya boshlabdi. Keng xalqaro jamoatchilik fikri mana shunday shakllanib boshlaydi. Ming afsus. Kamoliddin Rabbimov. Bu bo'layotgan noqonuniy harakatlarga siz ham jim qarab turmang. O'z fikrlaringizni izohlarda, Facebookda va ijtimoiy tarmoqlarda bildiring. Xayr, salomat bo'ling.